Ana issiqqina alko jo'natibdilar. Kim jo'natibdi? Kiyo jo'natdi-da. Nimaga jo'natadi? Mana, unashtirilgandan keyin men ularni qizi bo'laman-ku. O'shanga to'ygacha men nasibamni jo'natib turarlar-da. Bizda naborot, biz ularga 40 kun mazar beramiz. Demak, ular bizi qizimiz, yo'q, biz o'g'limiz bo'larkanda. Nima deyapsan? Bilmayman. Ular hammasini jo'natishdi-da, qara, oyoq kiyimlarini, mana bu narsalarni, buni ham qara qanday chiroyli ekan. O'zim tanlab berdim. Ana bu ko'rpalarni ham hammasini, kimono bu kiyimlar qara, shunaqa chiroy utamondagilarim, shunday chiroyli narsalar. Mana ani qara, o'zimga loyiq qilib jo'natishdi. Kim jo'natdi bularni? Kiyov tomon jo'natdi. Nimaga jo'natdi? Endi manday qizni olibdi, jo'natadi-da, i? Ha, demak sen ham katta narsalar jo'natgansan-da, to'g'rimi? Senga qaytarish. Nima jo'nataman, yo'q. Nima jo'natmaysan? Nima jo'nataman? Hali uxachisga paypola jo'natmadingmi? Yo'q, nima men jo'nataman? Nima jo'natmaysan? Nima jo'nataman? Nima jo'natganman men? Devonadirsan-da. Nima? Bu paypoqmi? Yo'q. Ana hamma qolgan qutgan narsalarni ana shu yerdan olamizsan, tanlashib yuborasan-da, dugonajon. Sen to'ying bo'lgan kuni nimalar olgansan aytasan-da menga. Xaladilingiz eng kattasi bumi? Ana shu divan. Ana shu stol. Ana bu pilisosdan ikkita, konditsioner, qozon, choynagam. Papa. Ibana ham chiroyli ekan-a? Televizor ana shu kattasi. Ana bu telefonni olaylik. Ana bir ruldan ham bering. Yana bu katta kolonkadan ham bering. Kerak emas bunaqa rul pullar. Bevqasga botib ketasan, o'rtoq pul yetmaydi. E, men nima to'layapman? Ana kiyov to'laydi, hammasini pul bergan. Undan tashqari yurda beradi. Zo'r narsalar ko'rsatmasang. Hozir ishonchda to'y mavsumida. Har 4 millionlik savdoing uchun senga bitta chipta berishadi. U chipta qanaq qimmatbaho sovg'alar o'ynaladi, buni qara. Undan tashqari 25 million so'mlik voucher o'ynaladi. Agar voucher yutsang, zo'r-zo'r Amerdagi hamma narsalardan olsa bo'ladi. Zo'rda biz hozir nechta chipta olamiz bu pulga, bilasanmi? Bitta qo'yga sotilib ketibman. Shuni etmoq istasang, qo'y olmoqdan. Mana bu yuguradigan mashinani qaytarib bering. Shuni etmasang, qo'y olmagin zinhor.